Assalomu alaykum, sizlar bilan Ali Mabekovna. Men 2 yil davomida 2000dan ortiq ayollarimizdan rivojlanib, daromadlarini X10 qilganiga sababchi bo'ldim va ularga to'g'ri yo'l ko'rsata oladim. Xo'sh, shuning uchun hozir men intervyu emas, balki razbor formatda YouTube'ga bir loyiha tayyorlayapmiz. Siz bu loyihalarda qanday qilib o'zingizni, kuchli taraflaringiz va tajribangizga asoslanib, daromadingizni kamida X2 qilishingiz mumkinligini bilib olasiz. Sizlar bilan Ali Maybekovni. Ko'rsatuv nomi razborlar. Bugungi qahramonimiz mani o'zim shaxsiy mobilografim, oxirgi 6 oydan beri birga ishlab kelayotgan Bonu Rustamovna. Bonu, mehmonim bo'lganingiz uchun juda xursandman. Assalomu alaykum. Rahmat kattakon taklif uchun. Qayerlisiz? O'z haqingizda qisqacha ma'lumot bering. Men Bonu Rustamovna, asli xorazmlikman. 2015-yil institutga kirganimdan boshlab Toshkentda hozirda yashab kelamiz. Nimaga Toshkentga ko'chib kelgansiz? O'zingizning kasbingiz, asl kasbingiz qanaqa bo'lgan? Hozir mobilografsiz. Oldin nima edi? O'zim 2015-yilda universitetga topshirganman, jahon tillarini ingliz tili fakultetiga o'qituvchi kasbini egallash uchun, chunki ingliz tiliga qiziqishim kuchli bo'lgan. Topshirgan yilim sразу kirganman 1-chi yili. Keyin o'shandan keyin 4 yil davomida Toshkentda yashaganmiz. O'zim yashaganman, kvartirada, yotoqxonada shunaqa qilib yashaganman. Keyin 2015-yil men uje universitetni tugatganimdan keyin uydagilar bo'ldi, o'qib bo'lding, Xorazmga qayt deyishgan, bu menga yoqmagan. O'shandan keyin borganman, baribir borgandan keyin o'qituvchi bo'lib o'zimni o'qigan maktabimga ishga kirganman. 2 oy ishlagandan keyin uje tushunganman, bu ish meniki emas, chunki azgina oylikka u men xohlagan natijalarga, men xohlagan maqsadlarga erishib bo'lmasligini tushungandan keyin oyimlarga tushuntirganman Toshkentga ketishimizdan. Oyimlar aytganlar, mayli sen bor, o'zing borgandan keyin agar o'rnashib keta olsang, keyinchalik bizani ham chaqira olsang, mayli boramiz deyishgan. Ularni ko'ndirganman, ko'ndirgandan keyin Toshkentda o'zim kvartira topib gaplashib, oyimlarga ish topganman, ukamlarga ish topib, o'shandan keyin ularni o'zim Toshkentga kelgandan keyin 1 oydan keyin ukam bilan oyimlarni oldirganman. Vau, necha yosh bo'lgansiz unda? 2019 bo'lsa, necha yosh bo'ladi? 22 yoshli qiz Xorazmdan o'zi ko'chib kelib, universitetni bitirib, ukasini olib kelib, oyisini olib kelib, bu juda ham mardlik, chunki ko'pchilik hatto uydagi erkaklar ko'p bo'lsa ham kelib, o'zini shaharini o'zgartirish umuman boshqa, balki o'zingiz hamma mas'uliyatni o'zingiz bo'yningizga olib, Toshkentga ko'chib kelishga qaror qilib, bu vobshe mardlik deb o'ylayman. Zo'r. Xo'sh, voy o'qituvchilik o'xshamadi. Yana qaysi sohada pul topdingiz keyin? Bu yerga kelganimda men asosan operator bo'lib ishga kirganman. Operator chunki undan oldin ham universitet davrida men ijtimoiy tarmoqlar bo'yicha ishlaganman. Pop sitevoy marketingda ishlaganim uchun juda ham ko'p inson bilan muloqot qilganim uchun men ko'pchilikni bilaman, ularni balnoy tochkalarini ko'p bilganim uchun men operatorlik menda yaxshi o'xshagan. Operator bo'lib yaxshi, normalni daromad topgandan keyin bonuslari menga yetgan o'sha paytda. Operatorlikda ham ko'p ishlagandan keyin, ancha muddat ishlagandan keyin o'sha bilganman, xo'jayinning qo'lida ishlash, ertalabdan kechgacha ishlash bu ham menga to'g'ri kelmasligini tushunganim uchun o'zimga mustaqil ish topish xohlaganman. Operator bo'lib nima sotgansiz? Telefon call-centerda sotuvda. Call-centerda men internet magazin bo'lgan. Internet magazinda biz har xil chetdan kelgan narsalarni sotganmiz. Uning daromadingiz qancha bo'lgan? 5-6 million atrofida. 5-6 million. 2 million Xorazmdagi maktabdan topgansiz, to'g'rimi? Da, 2 million. Ko'chib kelgansiz Toshkentga, 5-6 million call centerdan topgansiz. Keyingi etap nima bo'lgan? Keyin undan keyin operatorlikdan keyin men SMM chiqib kelgan. Instagramga qiziqishim o'zi oldindan bo'lgan uchun Instagram lekin oldin yuritganman, faqat beauty blog bo'lgan. Unda zakrit akkauntda unaqa ko'p u paytda reelslar bo'lmasdi, besplatni ko'tarish yo'llari yo'q edi. Lekin SMM chiqib kelgandan keyin ko'rganman, unda mustaqil o'zingizga o'zingiz grafik qo'yishingiz mumkin, hech kimning qo'lida ishlamaysiz, o'zingizga o'zingiz xo'jayin bo'lib ishlashingiz mumkin. O'shandan keyin u sohaga qiziqishni boshlaganman, uni o'qigandan keyin u sohada uje ish boshlaganman. Demak, SMM operatorlik
Jonga tekken kontrol, keyin SMM'ga o'tgansiz, to'g'rimi? Xo'p, SMM'da necha pul topishni boshlagansiz? Qaysi yo'nalishda boshlagansiz? SMM'da boshida men uncha katta daromad topmaganman. Birinchi proyektim $300 bo'lgan. Keyin uje SMM'da uje men ko'p ishlamaganman. SMM'dan keyin uni yana bitta yo'nalishi mobilografiya. SMM'dan hozir yo'nalishlarga ko'p bo'linib ketgan, stories maker, content makerlar alohida bo'lgan uchun, u paytda mobilografiya endi O'zbekistonga kirib kelgan, mobilograf kimligini hali tushunishmasdi u paytda. 2 yillar oldin adashmasam. O'sha paytda mobilografiyaga bo'lgan qiziqishim oshib ketib, SMM'dan ichkari yo'nalishiga o'tib ketganmanda. SMM'dan mobilografiyaga o'tgansiz. Reelslar yangi chiqqan vaqtda, to'g'rimi? Mobilograf lik endi chiqqan paytida. Reelslar ham hali u paytda rivojlanmagandi O'zbekistonda. Shunaqa. Mobilografdan keyin uje Reelsga qiziqqanman. Reels uje bizda O'zbekistonda ko'tarilishni boshlagan. U chet el ekspertlarida ko'rib qiziqib, O'zbekistonda ham shu narsani olib kirishga harakat qilib, Reelsdan ko'tarishni boshladim. Zo'r. Ko'pchilik o'ylaydi, 2 yilda Ali Mabekovni bo'lib tanilishingizga kim sababchi, nima sababchi? Men Reelslar deyman. Chunki men stranitsam yangi ochgan vaqtimda har kuni Reels qo'yganman. Har kuni reels 2 yil avval ham har kuni manda reels chiqish shart edi. Shuni qonunda bo'lganmi? Hozir ko'rib turibsiz, o'zingiz ham 400 ga yaqin auditoriya yig'ganman. Eng katta sotuvlarimni ham men uje reels orqali qilganman. Xo'sh, men Ali Maybekovni bo'lib tanilishimga reelslar sababchi desa ham bo'ladi. Kurslarim ko'p sotilishiga ham reelslar sababchi desang, obunachilar yig'ishimga ham reelslar sababchi. Xo'sh, sizga o'sha reelslar, mobilografiya daromadingizga qanaqa ta'sir qildi? Reels menga juda ham katta daromad olib kelish boshlagan. Chunki bundan 1 yil oldin men Reelsdan 0 dan ko'tarilish boshlaganman. 0 dan yangi profil ochib, faqat Reelsdan ko'tarilishni maqsad qo'yganman. Chunki menda reklamaga ortiqcha pul to'lashga mablag'im bo'lmagan. Chunki oilani, hammasi uy ro'zg'or meni o'zimni bo'ynimda bo'lganligi sababli men o'zimni o'qishimga yoki o'zimni profilimga pul tika olmasdim. O'shaning uchun Reelsni ko'rganim uchun Reelsdan ko'tarilishni maqsad qo'yib, o'tgan yil ko'tarilish boshlagandan uje rekomendatsiyaga chiqish boshlagan, 1 million, 1.5 million prosmotrlar yig'ishi boshlagan. Hozirda 47 mingcha jonli obunachi faqat Reels orqali kelgan. 47 ming siz faqat jonli obunachidan yig'gansiz. Faqat Reels orqali. Ha, hech qanaqa reklama. Qanday turdagi reelslar qilgansiz? Uncha obunachi uchun sizga asosan foydali o'rgatuvchi reelslar orqali ko'tarilganman. Foydali va o'rgatuvchi reelslar orqali ko'tarilgansiz. Zo'r. Xo'sh, hozirgi kunda siz O'zbekistonda Lola Zunonova, Habiba Shamsuddinova, men top bloger Hilola ishlamagan blogeringiz qolmagan. Shunday reels maker nech pul oylik daromadiga ega? Hozirda kamida 1.5-2 ming oyiga. 1.5-2 ming daromadingiz. Kurssiz bu faqat. Kurslardan keladigan mablag'dan tashqari. Kurslar, kurs qilsangiz bir oyda qancha bo'ladi? Kurs qiladigan bo'lsam 4.000-5.000 atrofida bo'ladi. Jami. Jami 4.000-5.000. De keyin men sizga har doim aytaman, men o'zim o'quvchilarimga har safar shunday deyman. Biz har doim o'zimizni kam baholaymiz. Sizdek eng top blogerlar bilan ishlaydigan inson ekspert uchun bu daromad kam. Hozir menimcha siz X2 daromad olishingiz mumkin. Xo'sh, sizni hozir nima uchun? Masalan, men bitta reels orqali 50 ming dollarlik sotuv qila olaman-da. Lola Zunonova, siz ishlagan Habiba ham kamida bitta reels orqali 10 ming dollarlik sotuv qilishadi. Demak, sizni olgan reelslaringiz, siz olgan videolaringiz sotadigan. Siz olgan videolaringiz chiroyli, anaqalarga, programmalarga investitsiya qilgansiz va professional, uzun emas, kalta emas. Xo'sh, shuncha insonni sizni deb ularning daromadi oshishiga, ularning sotuvi bo'lishiga siz sababchi bo'lyapsizmi? Siz ham kamida oyiga 10 ming dollar topishingiz kerak. Xo'sh, hozirgi sizni daromadingiz oshish uchun nima to'xtatyapsiz? Mening fikrimcha, o'zim qilishim hamma ishni. Kurslarimda ham menda kurator yoki sotuv bo'limi, unaqa narsalar yo'q. Hamma narsaga o'zim qilganim sababli menimcha komanda yo'qligi birinchi minus deb o'ylayman. Yana bitta sotuv bo'yicha bilimim kamlik qiladi deb o'ylayman. Sotish bo'yicha, strategiya tuzish bo'yicha mani bilimim kamlik qiladi. O'zimni professiyamda zo'r bo'lishi mumkin, lekin aynan sotuv bo'yicha men yana ham menimcha o'z ustimda ishlashim kerak deb o'ylayman. Komanda yo'q. Sotuv texnika o'zimizni kam baholaymiz, past baholaymiz. Ya'ni qilgan mehnatimizni past beramiz, past narxga beramiz va jamoa yo'q. Yana nima yo'q? Kurslaringiz juda oz pul olib kelyapti sizga. Kurslaringiz 2.5-3 ming olib kelish bu juda ham oz. Chunki
hozir hamma reels orqali, video orqali tanilyaptimi? Bunaqa tanilmoqchi bo'lganlar milliondami? Chunki eng oson daromad Instagram orqali kelyaptimi? Bitta reels orqali mana bitta hisob bergan reelsim 7000 topib keldi. Maqtanish mansub reels 7000 ta auditoriya olib keldi u 10 kunda. 10 kunda 7000 ta auditoriya olib keldi o'sha reels. Million prosmotrga chiqdi. Million prosmotrga chiqdi. U endi bitta reels orqali hozirgi zamonda butun zvezda bo'lib ketyapti. Ya'ni u bitta reels orqali auditoriya kuniga 200 dollarlik, 300 dollarlik reklama olyapti storiesiga. Shuning uchun men sizga hozir tushuntirib beraman. Nimaga reels makerlik kursida videolarni va blogografiya kursini qimmatga sotish mumkinligini. To'g'ri, sizga birinchi o'rinda rivojlanish uchun, sizga birinchi o'rinda rivojlanish uchun assistent kerak. Jamoa hozir zo'r sotuvchi, zo'r mobilograf emas, prosta oldimda yurasan, men senga 1.5 million, 2 million beraman, prosta kunimni jadvalini tuzib chiqasan. Oddiy bitta assistent kerak xolos, unga любой ishingiz buyuradigan. Hatto oyingizga dori kerak bo'lsa, bor oyimga dorini olib ber deydigan assistent kerak sizga. Siz oddiy ishlaringizni hal qilib beradigan. Bizga assistent bir universitetni bitirgan, zo'r mobilograf, SMMdan xabari bor emas. Bizga prosta bizani kunlik chaqqon ishlarimizni qilib beradigan. Lozimova telefon qilyapti, javob berib qo'y. Uni mamnaqasi vaqtiga belgilab qo'y. Habibamni studiyaga kelgan, o'zing studiyaga mamnaqamni gaplashib qo'y deb sizni yelkangizdagi ishingizni minimallashtiradigan. Tupi uyingizga bozorlik qilib berasiz. Katta gapda. Chunki bizni inson rivojlanayotganda, uni energiyasi ko'p bo'lish uchun yelkasidagi turgan mas'uliyatlarni kamaytirish kerak. Mana 3 ta farzandim bor. Uch xil maktab, uch xil bog'chada bo'lishadi. Ularni qornini to'yg'izish kerak. Masalan, men ham Alim Abekovni tanishim uchun menda uyimda povar, bitta yaxshilab general uborka qiladigan, bolalarimga qaragan nyanya va shaxsiy haydovchi. Shu 4 kishi meni uyimni, farzandlarimni sog'lom olib yurishi kerak, shunday men loyihalarimga, o'zimga vaqt ajratishim uchun. Hozir sizning rivojlanishingizda birinchi o'rinda assistent, shaxsiy assistent kerak bizga. Chunki hozir turmush o'rtog'ingiz yo'q, siz uyingiz bozorligini qilgan ukingiz ham Rossiyada ekan, sizni kunlik ishlaringizni bo'lib bergani, hatto hozir menda syomka bor, men magazinda mamlaqa kiyim zakaz qilib bermanga degan oddiy bitta shaxsiy assistentingiz kerak. Do'stlar, sizlarga bizning razborimiz qiziq bo'lishi uchun yangi lokatsiyaga o'tdik. Biz sizlar razborda Bonuga assistent kerakligini haqida suhbatlashayotgandik. Ha, Bonu sizni ham bozorlik siz qiladigan bo'lsangiz, oyingizga siz qaraydigan bo'lsangiz, klientlarga siz javob beradigan bo'lsangiz, o'quvchilarga siz javob beradigan bo'lsangiz, bu bir kishi uchun juda katta ish. Ya'ni siz hozirgi ko'nikmalaringiz bilan, siz hozirgi qobiliyatingiz va siz tanish bilishlaringiz bilan agarda kunlik ishlaringiz boshqa insonga buyursangiz, ko'proq pul topa olasiz. Masalan, uyingizga hattoki kartinkaga borib bozorlik qilish bo'ladimi? Kuningizni belgilab chiqish, qaysi klientga nechiga borishingiz kerak va o'zingiz bilan nima olishingiz kerak? Qaysi klient sizga pul berishi kerak? Va albatta u assistent sizning direktingizga ham qarash kerak. Direktingizni siz juda ham ko'p vaqtlar uy ishlari, bozorli, klientlar bilan bo'lib, direktingizga kelayotgan juda ham ko'p imkoniyatlarni qo'ldan boy berishingiz 100%. Juda ham ko'p bo'lgan. 100%. Chunki срочно birtasi mobilograf kerakmi, reels maker kerakmi, siz uni 2-3 kundan keyin o'qigan bo'lishingiz kerak. Bo'lganmi? Bo'lgan. Demak, siz ekspert sifatida SMM mutaxassisi, marketolog yoki любой o'zingiz daromadingizni oshirmoqchi bo'lsangiz, sizni kunlik ishingizni boshqa odam qilish kerak, sizga срочно assistent kerak. U assistentni qiladigan ishlarni aniq ravon yozib berishingiz kerak. Hatto kartinkadan sizni qiladigan pakupkalaringiz, klientlarni qachon nechiga yozishligi, sizga eslatib turishligi va Instagramda direktingizga javob berish kerak. Instagramda direktiga javob bermagan inson juda katta puldan voz kechgan inson hisoblanadi. Albatta, kimki daromadini oshirmoqchi bo'lsa, direktga qaragan admin kerak. Bu insonga kamida 2 million, eng ko'p 2 million yetadi. Bu universitetda hatto o'qiyotgan student bo'lishi mumkin. Prosta meni oling, o'rgating, shogirdlikka oling deb yurgan juda ham ko'pchilik o'sha direktdan yozadi Instagramda. Shularni bir qator ko'rib, o'zingizga assistent olishingiz kerak.
Endi xo'x, siz yanada ko'p topmoqchisiz. Nima uchun Reels Makerlik kurslarini ko'proq sotish mumkin? Degan savolga davayti bugun javob beraman siz. Reels Makerlikda Reels Makerlik hozir Reels Makerlikdan sotuv bormi? Hammaga Reels kerakmi? Kerak. Reels Maker deylik, sizni yo'nalishingiz mobilografiya Reels Makerlik. Reels Makerlikdan nimaga siz ko'proq pul topa olasiz kurslaringiz orqali? Nima uchun Reels Makerlikka hamma o'qishligingiz kerak? Va nima uchun siz hozirgi 2000 dollar topayotgan bo'lsangiz, birta kursingizdan bemalol 20 ming, 30 ming topa olasiz. Nima uchun degan savol bor. Birinchi o'rinda Reels Makerlikdan daromad bor. Ya'ni bitta Reels yasab bersa 100 mingdan eng sifatligi 100 dollargacha deylik. 10 dollardan 100 dollargacha bitta Reelsdan topish mumkin. Bu biznesga kirish uchun telefoningiz bo'lsa bo'ldi. Ya'ni bu biznes, bu daromadga kirish uchun sizga ortiqcha pul kerak emas. Investitsiya kerak emas. 0 dollar bilan boshlasa bo'ladi. Reels Makerlikni 0 dollar bilan boshlasa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Endi talabgor. Birinchi o'rinda talabgor. Talab juda katta. Talab juda ham katta. И самое главное, bu yerda marjasi katta. Agarda siz programmalarga investitsiya qilsangiz 50 dollargacha, 60 dollargacha sifatli reels qilib bera olasiz. Juda ham talabgorligi siz bilan hozir Lola Zunun va Habiba top blogerlar ishlashga tayyor. To'g'rimi? И men bundan avval aytganimdek, eng katta sotuvlar reels orqali bo'ladi. Eng katta sotuvlar Reels orqali sotuvlar bo'ladi. Reels orqali sotuvlar bo'ladi. Endi shaxsiy brendga ham Reels kerak bo'ladi. Men o'zimni stranitsam shaxsiy brend bilan rivojlantirganman. Reels hali rivojlanadi, chunki TikTok konkurenti bor. Demak, Reels Makerlik kursida hamma o'qish kerakmi? Ha. Shaxsiy brendini rivojlantirmoqchi bo'lgan inson o'zini magazinini rivojlantirmoqchi bo'lgan inson yoki da shaxsiy brendga ham magaziniga ham puli yo'q inson xato bir Reels Maker bo'lib pul topyapti. Siz o'zingiz yaqqol misolsiz. O'qituvchilikdan voz kechdingiz. Operatorda call-centerdan voz kechdingiz 600 dollardan. Siz mobilografiyani tanlaganingizda o'sha 2000, 4000 dollarlik daromadga chiqdingiz. Yaqqol misol o'zingizsiz. Otani yordamisiz, bitta o'zingiz Xorazmdan kelgan qiz oyisini Xorazmga olib kela oladi. Hozirda uyingizni remont qilyapsiz, to'g'rimi? Uyni remontiga necha pul sarflab qo'ydingiz shunda? Oxirgi bir yilni oladigan bo'lsak, 10 ming dollarlar atrofida premierni ketdi-ku, aniq hisoblamaganman. Da, endi bizni hozir siz bilan daromadingizni, hozir 4 ming dollarlik daromadingiz bo'lsa, bir oyda kurslar bilan 8 ming dollarga olib chiqishimiz mumkin. Qayerda sizga 2 ming dollar, 3 ming dollar kelyaptimi, o'sha yerda X4, X10 qilish tabiiy va oddiy holat. Ayniqsa sizning kasbingizda. Siz Reels Makerlikni o'rgatib, insonni sirasiz natijaga olib chiqa olasizmi? Ha, olib chiqa olasiz. Siz o'zingizni tajribangizda, mana masalan, bitta Reels orqali, men o'zim tug'ilgan kunimda olgan Reelsimiz orqali 50 ming dollarlik sotuv qilganman. Esingizda bo'lsa, hammani webinarga taklif qilganman, 4ta o'chirganman. Habiba marafonini e'lon qildi. Lola Zunova siz Reelsingiz orqali kech trillion to'ldirdi. Lola Zunova trillion siz orqali to'ldirdi. Bitta Reelsingiz orqali, 2 3 ta Reelsingiz orqali. Men o'zimni kurslarimni oxirgi marketing noldan 200 400 500 odamga sotib oldim. Demak, bu nimaga Reels orqali sotuv bor, Reels orqali shaxsiy brend bor, Reels orqali daromad bor. Biznes egasiga ham, shaxsiy brendga ham, Reels Makerga ham. Hozir yana bitta gap qo'shishim kerak. Bu yerda eng asosiy narsa pul tikmasdan ko'tarilish mumkin. Masalan, noldan hozir kirgan insonlar shaxsiy brendim uchun kamida 5 ming sarflashim kerak, reklamaga sarflashim kerak, pul tikishim kerak, blogerga beraman, targetga beraman deydi, mablag'im yo'q deydi. Lekin Reelsni eng asosiy beradigan narsasi 0 mablag' bilan biz ko'tarib yurishimiz mumkin profilni. Xo'sh, eng zo'r tarafi shu. Eng zo'ri targetga pul sarflamaysiz. Targetga pul sarflamaysiz, lekin bitta reels orqali sizga fanatlar paydo bo'ladi, siz zvezda bo'lib ketasiz. Yulduz hozirgi ijtimoiy tarmoqlarda yulduz bo'lish oson, yulduz bo'lish davri keldi. Siz prosta zo'r kreativni reels olishni o'rganasiz, uni har kuni qo'yib borasiz va siz xalqni yuragiga kirib borasiz. Это супер, это классно. Birinchi o'rinda siz assistent olasiz, ikkinchi o'rinda siz Reels Makerlik kurslaringizdan 2000 dollar topayotgan bo'lsangiz, Reels Makerlik kurslaringizdan siz hozirgida kamida 8 ming, 10 ming topa olasiz.
8000-10000. Hozir sizlarga qanaq qilib kurslar orqali kursni 2000 dollardan 8000 dollarga chiqib sotish mumkinligini tushuntirib beraman. Endi men sizlarga hozir O'zbekistonda juda ham aktual bo'lgan tema qanaqa qilib ko'p va qimmatga kurs sotish mumkinligini sizga razbor qilib bermoqchiman, tushuntirib bermoqchiman. Birinchi o'rinda biz insonlardan sotib olamiz. Ya'ni sizning stranitsingizda raspakovka lichnosti bo'lishi kerak. Sizni kuzatayotganlar sizga mehr qo'yishlari kerak. Xo'sh, birinchi o'rinda sizga stranitsingizda raspakovka lichnosti kerak. Ya'ni siz qadriyatlaringiz, ekspertnistligingiz, nimani yaxshi ko'rishingiz, maqsadlaringizni omma bilishi kerak. Men bu yerda ishlayman, men bu yerda ishlayman desiz, sizga insonlar udurishni xohlas qilmaydi. Balki de siz haqiqatda Reels'dan olgan yutuqlaringizni kam bo'lishasiz. Ya'ni uyimni remont qilyapman, Turkiyaga borib keldim degan narsa qo'ymagansiz. Sizdan qachon ko'proq kurs sotib oladi? Sizni inson sifatida yoqtirishsa, sizni hayotingizdan, sizdan faxrlanishsa va hayotingizdan zavqlanishsa. Demak, birinchi o'rinda sizni stranitsingizga nima kerak? Sizni inson sifatida ochib beradigan Reels'imizni, mobilografiya orqali kimlar bilan tanishdingiz, hayotingiz qanaqa o'zgargani haqida bitta Reels. Uyingizni remont qilayotganingiz haqida videos, chunki kim 23 yoshlarda kelib, hozir bitta qiz bola boshiga o'zini uyini remont qilish bu hammaga ham emas. Shuning uchun biz hozir sizni inson sifatida ommaga ochib berishimiz kerak. Endi raspakovka lichnosti deyilganda ko'pchilik uyaladi. Xorazmdan kelganman, u bu deyishga, lekin inson uyalishi kerak emas. Eng qiyin kunlarini, yaqinda poliklinikada yotib chiqdingiz, nima uchun og'rib qolganingiz, inson bizni har doim chiroyli hayotni ko'rgimiz kelmaydi, hammada har kuni bir xilda emas. Qiynalgan kunini ommaga yetkazib bersa ham, ommaga yoqadi. Demak, raspakovka lichnostida yutuqlaringiz, qadriyatlaringiz, oyligingiz, hozirgi daromadingiz nimaga ishlatayotganingiz tushuntirib beradigan storieslar, tushuntirib beradigan reelslar kerak bo'ladi. Chunki bizda insonning yuzi issiq, hamma va o'ziga o'xshagan insonga talpinadi. Siz qancha ko'p auditoriyaga ochilib, dardingizni, quvonchingizni bo'lishsiz, ularning mehriga kirib borasiz, qalbiga kirib borasiz. Biz birinchi o'rinda ekspertni o'zidan sotib olamiz. Qachonki uni qadriyatlari bizga to'g'ri kelsa va qachonki uni hayotiga bizni xovos qilsa. A sizni Instagramingizga kirsa, shu yoqqa Instagramini qo'yinglar, oz reels va oz siz shaxsatni ochib bergan, faqat foydali. Hozir siz reelsiz, Bonur Rustamov o'zi kim? Qanaqa qilib mobilografiya kirib qolgan? Storiesizda menga mobilografiya oddiy ingliz tili o'qituvchisi Xorazmdagi qanaqa qilib Toshkentda top blogerlar bilan ishlayapti. Shuni aytib berishingiz kerak storiesga. Chunki sizni omma tanishiga o'zingiz ochib berishingiz kerak. Birinchi o'rinda stranitsangizga sizga raspakovka lichnosti kerak bo'ladi. Ikkinchi o'rinda hozir nechta obunachingiz bor? 47 mingta. 47 mingta obunachidan necha kishi storiesingizni ko'radi? 5000-6000. Xo'sh, stories ahvatlari 5-6000 bo'lsa, oyiga 5-6000 topa olasiz. 10 sonlik bilan 6000 topa olishingiz kerak. Endi bizni qayta-qayta o'sha auditoriyaga 5-6 minglik auditoriyaga qayta-qayta kurs sota olmaymiz. Sizni vazifangiz auditoriyani ko'paytirish bo'lishi kerak. Ya'ni o'zingizga maqsad qo'yishingiz kerak, bir oyda 10 mingta auditoriya mana istoriyalarimni mazza qilib ko'rish uchun nima qilishim kerak? Ikkinchi maqsad kimki kursini ko'p sotmoqchi bo'lsa, auditoriyani ko'paytirish. Nima qilsam ahvatim oshadi? Chunki sotuv faqat storieslarda bo'ladi. 47 mingta jonli sizni kuzatuvchilaringizdan emas, siz o'sha kunlik 6 mingta, 7 mingta ko'paytiradiganda sizga pulni berishga tayyor turadi va siz bilan aloqa qilib, siz bilan yanada siz yaxshiroq tanishishga tayyor turadi. Demak, sizni ikkinchi strategiyangiz auditoriyangizni ko'paytirish kerak. Любому. Endi auditoriyani ko'paytirishda birinchi narsasi bu hozirgi intervyuni razborda birga совместно qilib olishimiz mumkin. Но keyin men bilaman, что siz juda ham ko'p lavozimni va juda ham ko'p mashhur blogerlar bilan ishlagansiz, ulardan iltimos shuni совместный reels qilib qo'yvoringlar deb uyalishingiz kerak emas. Xo'sh, bir oy davomida nafaqat men bilan, balki 4 ta bloger bilan совместный reels qo'yishingiz kerak. 4 ta bloger bilan совместный reels. Tushunarlimi? 4 ta bloger akkaunt bo'lish kerak. Chunki zakrit akkaunt blogerlar bilan ham ishlamaydi. Ochiq bo'lishi kerak. 4 ta bloger bilan совместный reels qo'yishingiz shart.
Bir ay içinde. Bir ay içinde, abizaten. Üçüncüsü, yenge auditoriyanı üşüleb qalışımız gerə. Yenge auditoriyanı üşüleb qalış üçün, bura artı bir pul nərsə verişiniz gerə. Şunaqa skema buluş gerə. Yenge bloggerlər kegən kün, albəttə, storiesləriniz axatı bələn buluş gerə. Və albəttə, onlarqa bir pul bura nəsə təqdim etişiniz gerə. Qayt oyla gəndə mə? Qayt, qayt təqdim etəz. O, bizə də trip wire xəsablanadı. Siz ekspert sifatlı açı bir ədiyən. Sizdən bir təfə aydalı nərsə alsa, tekingi etdiki pul verib gələdi. Yəni, trip wire geliş gerə, trip wire qalamızı. Şunda, agar da siz hozir raspakovka lichnosti, auditoriyani ko'paytirish va tripwire'dan to'g'ri foydalansangiz, sizni polibomi daromadingiz oshadi. No, yana raspakovka lichnostiga, raspakovka lichnosti yaxshi bo'lishligi uchun, motivatsiya ishlagani bo'lishligi uchun biz ishlaymiz, lekin hamma pulda 100% pulda uyda remontiga beroladigan bo'lsak, tanamiz xafa bo'ladi. Endi mən işləyəmən, səngə sağlıqını beryəmən, küçdü beryəmən. Çünki işləyəsən, mən yəngi kiyəm, ya ki də yaxşı, özüm yaxşı xəsənişdən verməyəm sən, deyə tanamız hafı olub qosa, mazamız qaçadır. Hafı böldü, şən üçün mazam qaçdı bə. Da, da. O şən üçün bizə daromad ekirgənimizə də, xətəb 20-30%-ın özümüzə yaxşı xəsə qılış üçün. Birinci oranda raspakovka lichnostiga, fotosessiyalarga, kiyimga, o'zingizga energiya bag'ishlaydigan narsalarga sarflashingiz kerak. Yangi bilimga. Yangi bilimga energiya beradi. No, albatta sizda hozirgi bu hammasini bez lichnog assistenta qila olmaysiz. Shunaqa o'shaning uchun oxirgi paytda auditoriya yig'may qo'yganim ham sababi shu, men pul topishga, syomkalarga vaqtim ketgani sababli o'zim blogim to'xtab qolgan hozir. Da. Birinchi o'rinda sizni marimchi Qarın, qolingiz bilan birorta blogerga reels yazib bersiz $50-da. Siz shunaqa bilimga egasiz, menga yazib bergan reelslaringizdan $50,000 sotuv qilaman, Habibi sotuv qiladi, Lozunova trillionni to'ldiradi. Ya'ni siz hozir u bilimni ulashishingiz kerak. Sizda o'sha tajriba yetadi. Uni siz million, yuzlab, minglab o'zbek qizlariga bu ishni o'ziga o'rgatib qo'ysangiz, ham savobli, ham reels orqali daromadga chiqishadi, ham sizni daromadingiz ko'payadi. Siz hozir bugungi $50 deb ertangi $50,000 voz kechyapsiz. Shuning uchun hozir maksimalni inson o'ziga sarmoya kirgizishi kerak. Sarmoya kirgizish deganda blogerlar bilan совместный reels. Inson har bitta ekspert, har bitta inson o'ziga o'zi marketolog bo'lish kerak-da. Men bugun nima qilsam, meni ko'pchilik taniydi. Men bugun nima qilsam, meni hurmatim oshadi. Men bugun nima qilsam, ertaga o'z tovarimni qimmat sota olaman degan o'y bilan yashash kerak. Siz tushundingizmi o'zingizni razboringiz? Hozir siz bilan, hozir siz bilan sizni auditoriyangizni 10K sizi storieslariz ko'rishni boshlasa, 10K odam. Undan 1000tasi $100 kursingizni sotib olsa, 10,000. 10,000 topa olasiz. 10,000. Va bu 10,000 siz aniq maqsadingiz bo'lmasa kelmaydi. Tasavvur qilib ko'ring, hozir sizga energiya, kuch bo'lish uchun 10,000 topish uchun birinchi o'rinda sizga maqsad kerak. Birinchi o'rinda maqsadingizga erishishingiz kerak. Hozir 10,000 bo'lsa, nimaga sarflagan bo'lar edingiz? Remont tugatishga. Hozir fikr xayolim faqat remont bilan. Uyda remontni tugatishga necha pul kerak hozirga? Yana 10,000 bo'lsa, tugaydi. Uyda iz remontni, o'zingizga, ko'rinishingizga, kosmetologgami, kiyimgami, o'zingizni tanishingiz xafa bo'lib qolmasligi uchun nima olasiz o'zingizga? Kosmetologga borish bor planimda. Da. O'sha kiyinish Kiyinishga to'g'risi uncha qiziqmaganman, chunki fokusim boshqa tarafga qaratilgan, kiyim unaqa fokusim qaratilgan. Men ham shunaqa bo'lganman, kiyimni oxirgi o'ringa qo'yganman, to'g'risi, ammo lekin menda nima bo'lgan, energiya kamayib ketadi. Sizni bu haqiqat встречает по одежке degan narsa bor. Auditoriyaga kiyimimiz juda katta ahamiyatga ega. Har kuni Instagram storiesingizni har kuni ko'rishlik uchun siz har kuni anaqa qilishingiz kerak. Nima kiyganingizni qo'yishingiz kerak. Bu ayol zotiga mos, tabiatiga mos narsa. Agarda har kuni nima kiyganingizni qo'ymasa, ayollarga qiziqmas storiesingizni ko'rish, ayollarga qiziqmas bo'lsa, 10K auditoriya sizni har kuni ko'rmaydi. 1000ta sota olmaysiz, 10,000ta sota olmaysiz. Sizga xatobi bazaviy odamlar qiziqib ko'rgan 7 ta look, 7 kunga 7 xil look.
bittasi bayramona, bittasi sportivni, bittasi konferensiyaga, bittasi 7 xil look o'zingizga sotib olishingiz kerak bundan 10 mingtagacha chiqqunizgacha. А косметолог можно на бартер договориться? Сіз рилс обиралисыз көп ортасыз? Да, бар. Рилс обермесам, рекламаға ем шақырадыған қалай бар? Хозір мен сіз білән өсіш стратегиясын түсіндіріп бердім. Біз сіз білән 1000 аудиторияға хотя бы 100 оғлы курс сатышымыз керек. Бұл оддий курс емес, чүнки бұл курс арқылы адам сатуларын ашыра алады мендегі. Лозум одадегі рилс арқылы толдыра алады. Қайсы магазин білән ішлейсіз? Maftuna blogger. Maftuna bloggerlar magazinlarni yurg'izasiz. Kimga Kirills obersiz sotuv bo'layaptimi? Demak, siz bilimingizni ulashsangiz, ularda ham sotuv bo'ladi. Ya'ni Reels kursi orqali siz prosta o'zingiz daromadingiz oshirmayapsiz. Reels kursi odan keyin insonlarning daromadi oshadi. Mashhurroq bo'ladi, popularniroq bo'ladi, baxtliroq bo'ladi, trilliontlarni to'ldirishadi, 50 ming dollar topishadi. Siz bilim ulashyapsiz-da? Siz mehnat qilyapsiz, bilim ulashyapsiz, no o'zingizni tanangizga, o'zingiz organizmingizga, o'zingiz ruhiyatingizga, o'zingiz psixologiyangizga sarmoya kirgizishingiz kerak. O'sha har bitta o'zingiz uchun qilgan sarmoya sizga ertaga juda zo'r energiya va motivatsiya bo'ladi. Hozirgacha nima qilgansiz o'zingizga motivatsiya olgani va sarmoya kirgizgan nima qilgansiz? Pashti ishtoyish narsa. Asosan uy uchun, ro'zg'or uchun shunaqa bo'lgan. Mana oxirgi misol qilib aytishim mumkin, kasal bo'lib qolishim ham bekorga bo'lmaganda, masalan, vaqtida shifokorga borganman, yotib davolanishim kerak deganda, meni uyimni boqishim kerak, ro'zg'or qilishim kerak, men yotsam pul topa olmayman, o'shancha hozir yota olmayman, davolana olmayman deb vaqtida kasalliklarimga jiddiy qaramaganman, sog'lig'imga qaramaganman, na kiyinishimga, na sog'lig'imga umuman be'tibor bo'lib qolganim uchun oxir oqibat yiqilib qolib, majbur kasalxonaga yotishga majbur bo'lib 10 kun davolanib chiqdim, lekin mana hali ham shamollashni alomatlari hali to'liq ketmadi. Hammasi bittada yetib qo'ydi. Chunki siz o'zingiz ketqazgan energiyangizni va sinovit qilgani o'zingizga, taningizga, o'zingiz ruhiyatingizga hech nima bermagansiz. Kelasi safar taningiz aytadi, "Men o'tgan safar seni ishlashingga energiya berdim, lekin sen menga hech nima bermading." Bu safar motivatsiya sizni taningiz oyog'ingiz borgiz kelmaydi. Shunaqa. Bilasiz o'zingiz, pul to'lamagan ekspertga bor zo'rg'a borasiz, borgiz kelmaydi. Chunki taningiz otkaz beradi, hozir pul olmaysan u deydi. Bilasiz buni, siz mendan ham yaxshi bilasiz. Shuning uchun sizda hozir, men sizni, men aniq bilaman, kelasi oyda 10 ming dollar topa olasiz. Lekin hozir ongingiz, ruhiyatingiz va taningiz motivatsiya bo'lishligi uchun 10 ming dollarni, hatto 3 mingini o'zingizga sarflashingiz kerak. Xo'p, 7 mingni remontingizga sarflang. O'sha 3 mingni o'zingizga nimalarga sarflaysiz? Matki yozib chiqamiz. 10 ming dollar oldingiz. Mani bitta niyatim, mashinaga boshlang'ich to'lov balki. Qanaqa mashina? BYD. BYD. Necha pulli mashina? 35 ming. BYD boshlang'ich to'lovi necha? Buni bilmayman. Lekin 4000, 5000 atrofida deyishgan. Yo'q. Aniq bilmayman, lekin shunaqa eshitdim. Aniqlik kirgizinglar, BYD ni boshlang'ich to'lovi necha pul ekan? Aniqlik kirgizishimiz kerak, chunki biz aniq bilaylik, maqsadlarni aniq yozib chiqishimiz kerak. BYD ni qaysi modeli? BYD Song Plus. Song Plusmi? Song Plus boshlang'ich to'lov bank orqali amalga oshiriladi. Bu aniq summasi yo'q. 5-6 mingdan 10 minggacha boshlang'ich to'lov to'lash mumkin. 6 ming, deylik. O'rtacha 6 ming. 6 ming. Xo'sh, uy hozirgi kvartira sizga remont qilish ko'proq zavq olib keladimi yoki deb mashinangizmi? Mashina, конечно. 10 ming dollarni 6 mingni qayerga sarflashimiz kerak ekan? Mashina. Mashinaga sarflaganingizdan keyin sizda energiya ko'proq bo'ladi. Hattoki ikkinchi kvartiraga ham pul topishga energiya bo'ladi. Demak, birinchi 10 ming dollarni 6 mingni mashinaga первый взноска kiritishingiz kerak. Boshlang'ich взносы. Shunda sizda appetit uyg'onadi. Shunda siz ishlashga bo'lgan ishtiyoqingiz, mana shuni o'zimga ravo ko'rdim ishim orqali degan energiya bo'ladi. Hozir sizning blogingizda ham energiya oz, sizda ham energiya oz, chunki tana ishlayapti, aql ishlayapti, qo'l ishlayapti, lekin ishiga yarasha daromad kelmayapti. Rag'batlantirish yo'q. O'zingizni rag'batlantirish yo'q. O'zingizni rag'batlantirish yo'q. Tupa, masalan, men o'zim bitta kofe bilan rag'batlantirishim mumkin, spa yoki bassayn. O'zimni o'zim rag'batlantirmasam, sen zo'rsan, malodetsan demasam, bir yerga davlatga borib kelsam, mening mazam qochib qoladi, ishlashga motivatsiya qolmaydi, energiya ham bo'lmaydi. Shuning uchun siz hatto 10 mingda 6 mingini avtomatik ravishda mashinaga
Машина алган адамды оқыгысы келеді ме? Машинасы жоқ адамды оқыгысы келеді. Автоматик равишта хамма машинасы бар адамды оқыгысы келеді. Кейінгі курсларыңыздан 20 000 доллардан көтерсіз болады бемал. Бемал көтере аласыз онда. Уже үйіз ремонты билан мебелін пулын чыгасыз аласыз. Ва инсан албатта қалбыны, танасыны, оңгыны ештіш керек. Агар да фақат ақыл билан іш қиладыган болса, яки бортасын алды мажбуриятларын ойлайдыган болса, пул келмейді. Çünkü mi sizge? Birinci oranda 10.000'de kurslar arkayı topkendinizde 6.000 ucu birinci en katta arzu izge sarfla varışız gereği böyle. Çünkü anladın mı sizge? Hoş, hazır, biz siz bilen, ayıge 10.000 doğru topuşuz için nima kılışımız gerek eken? Birinci nabatta asistent. Asistent. Распаковка личности. Распаковка личности. Kimligiz? Banu, Rustam, Vanı, Obma. Obma, kanaka o'zingizni eski rasmlaringizni qo'yib, ana rosa moda bo'lgan. Orzuyi amalga oshdi bo'lsa, ha, Urganchda men Toshkentda yashayapman deganlar-ku. Ana kichkina rasmni qo'yib, hozirgi yutuqlaringizni qo'yishingiz kerak-da. Agarda ustoz o'zi olov bo'lib yonmasa, o'quvchilarini yondira olmasa, hech kim unga talpinmaydi. Mana masalan, marketing bilimingiz bor ekan, sotuvlarimni oshirib berasiz ekan deb, prosta siz menga energiyangiz kerak deb kelishadi. Chunki men o'zimni energiyam to'ldiraman. Tilla olishim mumkin, soat olishim mumkin, mashina yangilashim mumkin. O'zim xursand bo'lib, olov bo'lib bu hayotdan xursand bo'lib yashasam, mana o'quvchilar ham xursand bo'lib yashaydi. Uning uchun biz birinchi o'rinda biz uni xursand qiladigan o'zimizga maqsad qo'yishimiz kerak. Xonangizga BYD Song Plus rasmini chiqarib yopishtirib qo'yasiz, har kuni tirib, "Shang, ochsiz BYD ko'rinish kerak." Vizualizatsiya. Yo'q, nima uchun harakat qilishingiz kerakligini bilishingiz kerak-da. Raspakovka lichnostiga nechta yil olib berasiz menga? Kamida 2-ta. Yo'q, kamida 4-ta. Yoshligingiz, kvartirangiz, hozir kimlar bilan ishlashingiz, yutuqlaringiz va 4-ta bloger bilan совместный reels olasiz. Bir oy ichida 10 ming taxvat qilib bera olasizmi menga? Shuncha blogerlar bilan ishlayapsiz ekan. Ha, bo'ladi, iloji bor. Bo'ladi, BYD olamiz. Uning uchun 4-ta bloger bilan совместный reels joylaymiz. Распаковка личности qilamiz. Istoriyalarda aktivni omma bilan muloqotda olib boramiz. Sizni borligingizni omma bilmaydi, tushiga ham kirmaysiz. Siz o'zingiz strategiya bilan bugun yoshligimni aytib beraman. Bugun nima uchun o'qituvchilikda qolmaganimni aytib beraman. Sizni qancha insonsiz, sizni hikoyangiz, sizni qadriyatlaringiz, sizni kelib chiqishingiz bilsa, shuncha ko'p sizga moyilligi oshadi. Shuncha ko'p sizga moyilligi oshadi. Xo'sh, o'zingizni xursand qilish uchun nima qilasiz? Kamida topgan birinchi 2 million topib o'zingiz keyin ishingizga sarflashingiz kerak. O'zingiz oynaga qaraganda o'zingiz rost o'zingizni yaxshi ko'rsangiz, sizni auditoriyangiz xuddi shuncha yaxshi ko'radi. Men masalan turbanimga yetib, hamma oyim hurmating ketadi dedi va aytdim, "Mana lubboy ko'rinishimni yoqtiradi" dedim. Imanda 99% pozitiv. 0 hate. 0.0 hate. Chunki men o'zimga o'zim yoqmayman. Ma oyim rosa xotir oldilar. Mana o'rningga oyim rosa xotir. Voy, mana qizim hurmatli dedilar. Nima oyim mani Luboy va Luboy variantni yaxshi ko'rishadi. Auditoriya meni shunaqa xohlagan kiyimimni yoqtiradi desam, ishonmadilar. Keyin bugun reels joylatib mana oyi deb ko'rsatdim. Men Luboy holatda, chunki o'zimga o'zim yoqmayman, bo'ldi dedim. Iza etava o'zingiz auditoriyaga ko'proq yoqishingiz uchun o'zingizga o'zingiz yoqishingiz kerak. E o'zingizni yulduz bo'lmoqchi bo'lsangiz, o'z yulduzni his qilishingiz kerak. Odamlar chunki o'sha energiyaga, o'sha olovga talpinishadi. To'g'ri gapingiz juda ham to'g'ri chunki kecha intervyu uchun alohida kiyim kiyinishga borganimda o'zimda qancha energiya, xursandchilik baribir sezdimda shu aytayotgan gaplaringiz haqiqatan bo'ldi-da. Chunki pul g'amgin joyga kelmaydi. Pul faqat yaxshi kayfiyat bor joyga keladi. Va ertalabda nima qilsam kayfiyatim yaxshilanadi degan savolni berasiz o'zingizga, nima qilsam xursand bo'laman deysiz va BYD Song Plus'da tasavvur qilasiz, ommaga foydali energiyani ulashasiz. Kurslarda shunisi zo'r, qancha ko'p bepul ma'lumot bersiz, shuncha ko'p pul topasiz. Qancha ko'p Instagram, Telegramlaringizda aktivni olib borib, motivatsiya, energiya va bilim bersiz, shuncha ko'p inson oldingizga pul bilan kelishadi. Mani ham o'rgating deb. O'quvchilarim natijasi ham xursand qiladi odam. O'quvchilar natijasi juda o'quvchilaringizda nimaga erishgan o'quvchilaringizdan natijalari? Qanaqa qatlab ishlashyapti, nechta pul oylik topyapti o'quvchilaringiz?
kamida 300 400 dollar topishdi, tugatishi bilan sразу topishadi, chunki menga bo'lgan anaqa talab katta bo'lgan uchun menga yozishadi, menga kerak deydi, o'zimni vaqtim yetmagan uchun. Men yaxshi shogirdlarimga beraman, ularni o'zligi ham qanaqa pul topish ularga o'rgatganman, qanaqa klient topishni o'rgatganman, o'shanda ular bemalol hozir mustaqil ishlashadi. Xo'p, shogirdlaringiz nech pul? O'rtacha eng ko'p topayotgani nech pul? Eng ozi nech pul topadi? Kamida 300 400 dollardan 1000 dollargacha. 1000 dollargacha topayotgan shogirdlaringiz bor. O'ylab ko'ring, siz 1000 ta qizni 1000 dollardan topadigan qilib tarbiyalab berasiz. Bu juda katta savobli ish. Juda ham xursand bo'ladi o'zi. Da o'ziga mashina oladi, kvartira oladi, boshqalarni sotuvini oshirib beradi. O'zini kerak bo'lsa, yuzi Facebookda hammaga taniqli bo'ladi. Sizni ko'p insonlarni kurs sotayotganini qiladigan narsasi, men odamlarni aldabaman, men odamlarga oddiy narsani qimmatga sotayman deb o'zini aybdor his qiladi. Menda hech qachon bunaqa bo'lmagan. Men bilaman, hozir bir ayol bitta kursini o'qib chiqsa, kamida 6 ta zo'r o'rta topadi. Keyin o'ziga bo'lgan ishonchi ortadi, daromadi oshadi, baxtliroq ayol bo'ladi. Qancha ko'p siz ommaga foydasi kelayotganini his qilsangiz, uni ko'ra bilsangiz, sizga ishlagan yana motivatsiya ko'payadi. Kurs sotayotganda agar men bilaman sizni bilmaysiz, o'zingizda azgincha ikkilanish bo'lib, buni arzonroq bersam bo'lardi, natijaga chiqmasa nima bo'laman degan ikkilanish bo'lsa, sizdan sotib olishmaydi. Shuning uchun siz o'zingiz berayotgan qiymatni, qadriyatlarni o'zingiz birinchi anglab, tushunib singdirib olishingiz kerak bo'ladi. Biz hozir Bonu bilan A nuqtasi bilan B nuqtasini topib olamiz. A nuqtasi bu bir oyda 5000 o'rtacha kurslar bilan birga, to'g'rimi? Aha. 5000 o'rtacha. 5000 o'rtacha kamida kurslar qilganda. Kurs bilan. Kurs bilan. B nuqta bir oyda hozir Bonu 10000 dollar topish kerak. To'g'rimi? 10000 dollar topishlik uchun Bonu 100 dollarlik kursidan kamida 100 ta sotish kerak. 100 ta sotishingiz kerak. Shunda 10000 dollar bo'ladi. Endi biz sizlar bilan Bonu qanchalik o'zini men tuz bergan rejani qiladi, qilmaydi bizga ko'rib boramiz. Bonuda strainchasiga o'tasizlar. Va bir oyda bugun nechinchi chisla? 29-oktyabr. Siz bilan 29-noyabrda o'tirib atchot berasiz. 10000 dollarga chiqa oladingizmi yoki yo'qmi? O'zingizga razbor tushunarli bo'ldi. Qayoqqa rivojlanishingiz kerakligini bilib oldingiz. To'g'rimi? Endi faqat harakat qilishingiz kerak. Harakat energiyaga to'lish. Energiyaga to'lish, o'zini energiya manbayini to'ldirish va albatta harakat qilishga niyat bo'lish kerak. Keyingi razborimiz mehmoni aynan siz bo'lishini xohlasangiz, kommentariyada qoldiring, men o'zim tanlab olaman. Hay hay. Hop, bugungi razbordan anglab yetgan narsam shuki, men energiyamni boshqa insonlarga juda ham ko'p sarflar ekanman. Energiya o'zimga kelganda energiya hech sarflamagan ekanman. Na kiyinishimga, na sog'lig'imga, na o'zimni bilimimga investitsiya qilmagan ekanman. O'sha narsalarni aniq tushunib yetdim. Ya'ni men qilib berayotgan reelslar orqali boshqalar boyigan, lekin men o'zimni esdan chiqarib qo'yganligimni tushunib yetdim. Endi xudo xolasa bundan keyingi harakat o'zimni akkauntimga rivojlanishga, o'zimni biznesimga va aynan o'zimni energiyamga sarflashim kerakligini tushunib yetdim. Birinchidan Alima opa menga juda ham katta ishonch berdilar hozir. Bu ishonchni oqlash to'g'risida juda ham katta hayajon bor hozir menda. Buni oqlashim uchun sizlarning ham yordamingiz kerak bo'ladi. Iloji bo'lsa Instagramga o'tib menga podjerka beringlar, o'zingizlarning maslahatlaringizni ayamaysizlar degan umiddaman, chunki menda juda ham katta qo'rquv, hayajon bor, chunki bir oyda 10000 dollarga ko'tarilish uchun ham assistent bilan ishlash qanaqa bo'ladi? Bularni eplab ketishimga to'g'risi hozirda menda ozgina ikkilanish va qo'rquv, hayajon bor, lekin xudo xolasa sizlarning yordamingiz, sizlarning podjerka bilan xudo xolasa eplaymiz degan umiddaman. Inshaalloh o'zimga maqsad qo'ydim razbordan keyin aynan shu hafta ichida o'zlarini etgan reelslarni kamida 4 ta reels qo'yaman bir hafta ichida. O'zlar etgandagi mana shu blogerlar bilan ishlashni, совместный reelslar qo'yishni xudo xolasa erta-indindan o'zi boshlayman. Let's get down, let's get down.